Assalomu alaykum, muhtaram muxlislar. Bugungi mavzuyimiz, bugungi suhbatimiz mavzusi mana shu muhojirlikda yurgan insonlarda hech qaysi biriga sir emas, keyingi yillarda shu Rossiya Federatsiyasida O'zbekiston, aynan O'zbekiston Respublikasining fuqarolariga nisbatan salbiy munosabatlar salbiy tomonga juda qattiq o'zgarib boryapti. Misol uchun mana o'sha dekabr, Moskva shahri misolida gapiradigan bo'lsak, noyabr, dekabr oyining ichida qancha-qancha hattoki to'liq hujjatlarga ega bo'lgan fuqarolarimiz ham arzimagan sabablar bilan, arzimagan bahonalar bilan deportatsiya qilib o'zimiz yurtimizga qaytarib yuborilyapti. Joylarda registratsiyaga turish juda katta muammoga aylandi. Registratsiyaga bir yo'llarda qilib qimmatlashib, kundan-kunga qimmatlashib, mana patentimiz qimmatlashgan sari registratsiya ham qimmatlashib boryapti. Har qancha qimmat bo'lsa ham registratsiya boshqa hujjatlarni olasan, yotoq joylariga borsangiz, bir xonalik kvartiralarda 20 tagacha jon turibdi. Bu juda chidab bo'lmaydigan darajada. Buddaligi 2005-2007 yillarda O'zbekistonda turmalarida 7 kishi 8 kishilik joylarda 30 talab odam yashagandek, hozir 20 talab odam yashayapti. Juda maishiy ahvol, ish holatlar juda og'ir. Bularda sababi nimada? Go'yoki O'zbekiston bilan Rossiya Federatsiyasining o'rtasida aynan migratsiya masalasi keyingi yillarda juda katta e'tibor berilyapti. Ayniqsa shu yangi prezidentimiz tashabbusi bilan mana prezidentimiz shu aprel oyidagi tashrifidan juda ko'p narsa kutilgan edi. Afsuski, balkim ular qog'ozda amalga oshirilgandir, lekin hayotda bu narsalar amalga oshmayapti. Endi bu sababchilari biz bilmadik, balkim Rossiyada qonunchilik tez-tez o'zgarib turar ekan, balkim shu nuqtai nazardan yoki balkim ba'zi bir ko'rgazmalar, men o'zim o'qigan nimalar, ko'rsatmalar davlat prezidentimiz tomonidan. Hozircha Rossiya Federatsiyasidagi O'zbekiston elchixonasi tomonidan ishlab chiqarilyapti shekilli, haligacha amalga, hayotga tatbiq qilingan yo'q. Bular nimalardan iborat? Shu muhojirlikda yurgan fuqarolarimizni avvalo ishlash va yashash sharoitlarini yaxshilash, ya'ni ularga tibbiy yordam ko'rsatish, ularni shu oylik, maosh masalalarini qattiq nazoratga olish, hattoki maxsus shartnomalar ish beruvchi bilan shartnomalar tuzilib, bu shartnomalar asosida o'sha bizni muhojirlarga shu nafaqa pullari yig'ilish masalalari ham ko'zda tutilgan. Afsuski, bu narsalarga keskin o'zgarish qilinishi kerak. Afsuski, bu hozircha O'zbekiston Respublikasi Rossiya Federatsiyasidagi elchixonasi qo'l urib urgani yo'q. Bundan tashqari eng yomon tomoni yana bilib bo'lmaydi. Shu chet ellarda, boshqa joylarda, shu Amerikada, g'arb davlatlarida yurgan shu biz o'zbeklarimiz aytadi: "Kelinglar, Turkiyaga kelinglar yoki mana g'arb davlatlariga kelinglar. Rossiyaga o'xshab har qadamda politsiya ushlamaydi. Bizda bizni o'sha terimizni rangiga qarab turib, bizni pastga urishmaydi" deydi. Lekin asl sababi, bularda sababi ayniqsa biz o'zimizni mana shu muhojirlarning orasidagi o'zaro birlashmaganligimiz, o'zaro bir-birimizni qo'llab-quvvatlamayotganligimiz deb o'ylayman. Mana shu oddiy shu kommentariyalardan ham ma'lum, bitta gapni bersang, boshqalar hamma har yoqqa tarqalib ketadi. Shu iloji boricha bir-biri bilan urushishga, bir-birini haqorat qilishga harakat qiladi. Shu odatni yo'qotaylik, hurmatli yoshlar, muhtaram yoshlar. Bir-birimizni qo'llab-quvvatlaylik. Biz o'zbekmiz. O'z-o'zimizga bekmiz, o'zimizga bek bo'laylik. Bir-birimizni qo'llab-quvvatlaylik, bir-birimizga yordam beraylik. Ko'chada qolgan qancha-qancha yurtdoshlarimiz bor. Ularni imkoniyatimiz borini qo'llab-quvvatlaylik. Ishsiz yurganlarimiz bor. Mana ozgina amalga o'tirib
Avvalo amalni talashganimiz yomon. Biz O'zbekistonda yurganimiz yo'q. Mana bu yerga kelib olib turib, bitta kimdir bitta yaxshi amalga erishgan bo'lsa, ilashgan bo'lsa, uni amalni olishga harakat qilamiz. O'zimiznikini. Nimaga armandnikini, Ozarbayjonniki, yoshga men millatchilik qilmoqchi emasman. Boshqa millatni yoki boshqa davlatni odamlarini o'rniga harakat qilmaymiz-da, faqat o'zimiznikini urib yiqishga harakat qilamiz. Mana shu odatlarimizni yo'qotaylik. Bir-birimizni aldamaylik. Ishlatib-ishlatib pulni olib qochib ketmaylik. Mana shu sabablar bizni haqqi obro'sini to'kayapti. Muhojirlarimiz obro'sini to'kayapti. Bir-birimizni hurmat qilaylik. Bir-birimizni izzatimizni bilaylik. Arzimagan sabablar bilan bir-birimizni shu boshqa davlat fuqarolarining oldida urib, so'kib, haqorat qilmaylik. Ommaviy ravishda ham o'zimizni ko'rsatamiz deb publikaga o'ynamaylik. O'zimizni, izzatimizni, hurmatimizni bilsak, mana shu davlat xodimlari ham o'sha politsiyasi bormi, FMS bormi, boshqasi bormi? Biz o'zbek, bu o'zbeklar deydi, O'zbekiston Respublikasining fuqarolari bu deydi. Qo'llab-quvvatlaydi kerak bo'lsa, yordam beradi. Yaqinda bo'lgan misol. Mana metroda ushlab qolishdi. Politsiya xodimi ushlab oldi. Ushlab olib, o'sha metroning yonida o'sha Park Победы degan metroda ushlashdi. Shu ichkariga panjarali xonasiga olib kirishdi. Mani hujjatlarim yonimda bas edi, gap to'g'risi. Ashatda mani protokol yozishni boshladi. Men u odamga aytdim. Qarasam yoshi kattaroq, shu 40larga borib qolgan kapitan ekan. Men aytdim, menga qaradim, san dedim, Rossiya davlatini dushmanisan dedim. Bilasanmi dedim? Nimaga unaqa deyapsan? Mana san dedim, hozir dedim, meni deport qilasan dedim. Deportatsiya bilan boraman dedim. Mana qish boshlanyapti dedim, O'zbekistonda meni hech qayerga ishga olmaydi dedim. Mani 5 ta farzandim bor dedim, nevaralarim bor dedim. Men ishlamay o'tirsam, o'g'illarim katta bo'lyapti dedim. Kelib so'raydi, dada, Rossiyada tinchlikni ishlab yuruvdingiz-ku, nima bu yoqqa kelib qoldingiz deb so'raydi dedim. Ruschalab gapirdim. Men aytaman, mana shunaqa Moskva shahrida, mana shunaqa metroda mana shunaqa nomerlik kapitan Polonchiyev degani bor. Mana shu odam meni ushlab, meni deportatsiya qilib yubordi deyman. Ana shu bolalarim, mana shu farzandlarim. Avvalo Rossiyaga nisbatan, qolaversa Rossiyaning politsiyasiga nisbatan va ayniqsa sanga nisbatan dushmanlik ruhida katta bo'ladi. Chunki biz och qolamiz. Bizda ish bo'lmagandan keyin oila och qoladi. Dushmanlik, g'ayrlik yoqimsiz tarbiya bilan katta bo'ladi. Mana shu borib-borib. Xuddi mana shunday holatda Rossiya zo'r davlat. Lekin nimaga butun dunyo bo'yicha Rossiyaga qarshi turishadi? Sababi san politsiyaski deb bo'lishasan deb gapirdim. Hujjatlarimni shunday qo'limga berdi-da, chiqarib yubordi. Tushundi o'sha o'ris. Lekin o'zbekka shunday narsani tushuntiring, shunaqa bir holatga, o'xshashroq holatga tushib qoldi. Biz o'zimizni xalqimiz, o'zimizni millatdoshlarimiz hammasi ham tushunavermaydi. Yaqinda bugun bo'lgan voqeani aytib beray. Kecha kechqurun bitta yurtdoshimizni mana shu Food City'da bitta yurtdoshimizning uyidan kechasi soat 2:30 da qo'ng'iroq qilishibdi. 2:30 da biz o'zimizda 4:30 bo'ladi. Bitta yaqin qarindoshini, yaqin farzandini nimaga test tibbiy yordamga olib ketishgan ekan. Turmush o'rtog'i telefon qilgan ekan. Xavotir olib, cho'ntagini qarasa 40 so'm puli bor ekan xolos. Bitta o'zbekni qo'lida ishlayotgan ekan borib shunaqa meva-cheva sartiropiya qilayotgan ekan. Uka, meni pulimni bering, uydan 2-3 marta qaytib qo'ng'iroq qilishdi, gudoy tashlashdi menga. Shu bir ich bo'lsa bir 50 so'm, 100 so'm bering, men borib pul tushirib telefonimga nima qilay desa. Ertaga, vali o'zbek yurtdoshimiz aytdiki, ertaga debdi, magazinga sotiladi, keyin kechqurun kelasan pulingni olasan. Hatto najot topolmagandan keyin hali yigit mana Food City'ni markaziy bozorga yugurib kelgan, albatta hali bankomatlar bor. Bankomatlarni qarasa, birorta joyda ham tanga olmas ekan. Cho'ntagida 40 so'm tanga turib. Qarasa bitta magazinda yana bitta yurtdoshimiz kechasiga smenda magazinchilik qilyapti. Oldiga borib, qo'liga oldiga qo'yibdi. Mana 40 so'm. Uka, mana shu 40 so'm, mashinaga
10 сом қошиб битта 50 сомлик қағаз пул берген үйімдан қайтып-қайтып телефон қылышыпты. Мен шунга гүл ташлашыпты. Шунга бир озим қоңғироқ қилиб олай, банкоматга ташлаб деса, мен сандақларда 100 тасини кўрганман. Эч қайсини эттага абитаги келиб пулини олиб кераман деса, мен сандақларда 100 тасини кўрганман. Бирортаси 1 сомни олиб келган йўқ. Бориқол пулим йўқ деб тали одам. Али одам кейин сарсон бўлиб айланиб нарига бурчайди, марғилонли йигитлар ўтирган экан. Ана шу йигитларни олдига бориб, шу ёрдан илтимос қилган экан, яхши биттаси раҳми келиб 10 сом қўлига берибди, 10 сомли танга. Ака, мен уни олайин, биртасини бори алмаштириб олайин, алмаштириб тушириб олайин деб. Алиги пулни олиб 50 сомни олди. Али йигит бориб битта русга бориб, рус аёлга шунақа машина алмаштириб берган деса, рус аёл айтдики, менга қара, сен чим юрибсан деб. Bu zimlagini oldiga bording, bu zimlagini oldiga bording. Bankomatlarda aylanib chiqding. Nima bo'lyapti senga? Deganiga vali yigit boshidan o'tgan voqeani gapirib berganiga qo'liga 100 so'm puli beribdi. Topsang ham olib berasan, bo'lmasam kerak emas deb. Hali 100 so'mni olib borib tushirib uydagilar bilan gaplashganiga haqiqatda ham farzandini nimaga o'sha tez tibbiy yordamga jo'natishgan to'g'risida endi bu ham ko'ngilsiz bir nimani aytibdi, ko'ngil sezgan. Men bu bilan nimani aytmoqchiman? Muhtaram yurtdoshlar, 10 so'm qatdi, 50 so'm qatdi, 100 so'm qatdi, 1000 so'm qatdi, muhtoj bo'lib turibdimi? Hech qanday birovdan birov bir narsani so'rashdan og'ir narsa bo'lmasa kerak. Men o'zim dunyoda, men hayotimda birovdan imkoniyat boricha hech qachon muhtojlik holatiga tushmaslikka harakat qilyapman. Bu ming xil xayol bilan borib so'raydi. O'sha 10 so'm pul uchun o'zimizni qo'pol qilayotganda rojamizni, basharamizni ko'rsatmaydik. Shu aynan shu savdogar yigit bir kunda topman deganda 1,5-2,000 topsa kerak o'sha joyda. Kechasi bilan ishlayapti. Va o'zi topmasa ham o'sha magazinning egasi ertalab ishga kelganda beradi qo'liga. Shu 10 so'm bilan kambag'al bo'lib qolmasdi o'sha bola. Bir-birimizni qo'llab-quvvatlaylik iltimos. Aziz yurtdoshlar, yosh bo'lasizmi, katta bo'lasizmi, tengdosh bo'lasizmi, opa bo'lasizmi, aka bo'lasizmi, uka bo'lasizmi, singil, o'g'il, qiz bir-birimizga mehr-oqibatli bo'laylik. Mana shu bizning eng katta zaif joyimiz. Shuning uchun bizni keyingi paytda Rossiyada uncha hurmat qilmay qo'yishdi. Shuning uchun ham o'zbek xalqiga ish joyi ham deb qisishyapti, yashash joyini ham qisishyapti. O'zbek xalqi ayrisi kvartiralarga nimaga registratsiyaga aldaqaya kvartiraga qo'yishmayapti. Kamroq qo'yishyapti. Sababi janjal kashbiz. Ikkita o'zbek, uchta o'zbek bir joyda bo'lsa albatta janjal chiqyapti. Biz migratsiya deb yurganligimiz, musofirchi deb yurganimiz esimizdan chiqarib qo'yapmiz. Mehr-oqibatni yo'qotyapmiz. Mehr-oqibatimizni topaylik, izzatimizni bilaylik, hurmatimizni bilaylik. Ko'chada ketayotgan, oqsoqlanib ketayotgan yurtdoshimizni ko'rsak, iloji bo'lsa qo'llab-quvvatlaylik. Qarang, mayda millat deymiz. Hattoki mayda-mayda millatlar ham bizdan qancha-qancha nimasi kam millatlar ham bir-birlarini qo'llab, mana eng nima qirg'izlarni qarang, qirg'izistonlik fuqarolarni qarang yurishini. Bu albatta biz Yevrosiyaga kirishimiz shart emas, o'zimizni hurmatimizni ko'tarish uchun. Bu Yevrosiyaga kirmayapmiz, davlat bir narsani biladiki, Yevrosiyaga kirmayapmiz. O'zimizni hurmatimizni, izzatimizni ko'tarish uchun avvalo biz o'zaro hurmatimizni, izzatimizni bilishimiz kerak. Bir-birimizni qo'llab-quvvatlaylikda ahvol keskin o'zgaradi. Bir-birimizni haqorat qilishdi, bir-birimizni so'kishdi, bir-birimizni pastga urishdi, bir-birimizni nonini olib qochishdi, bir-birimiz nonini tortib olishdi, bas qilaylikda keskin o'zgaradi hamma yo'q. Prezident aytyapti, biz bir mush bo'lishimiz kerak, xalq bir mush bo'lish kerak. Bitta mush bo'laylik, bir-birimiz uchun jonimiz ichcha bo'lsa ham kuydirib qo'yib, ichcha tarafini olib qo'yib, bir og'zim gap bilan imkoniyat topgan joyimizda. Shular hurmat qiladi. Men shu yana bitta voqeani aytib ketmoqchiman. Mana shu kechagi bo'lgan fojiani fojiaga bag'ishlab aytaman. Qozog'istondagi bo'lgan voqeani turli ta'riflashyapti. Shu bo'lgan voqeani ta'riflaridan bittasi shu o'sha qozog'istonlik qozog'istonlik ba'zi bir yo'l to'sarlar ularni to'sib, o'zbeklarimizni to'sib o'sha ichi shu oxiri pul kerakli pul chiqmagandan keyin shu avtobusni yoqib yuborgan degan gap ham bor. Azizlar,
o'zbekmizmi, qozoqmizmi, qirg'izmizmi, biz qondosh jondosh xalqlarmiz. Bitta zabonlik xalqlarmiz, turkiy zabon xalqlarmiz. Men 1988-yili uzoq sharqda shu chegarachilar qo'shinida xizmat qilganman. Chegara qo'shinlarida xizmat qilganman. Shu harbiy xizmatda. Ana shu yerda men yakka yolg'iz o'zbek edim. Ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin bizni shu qo'shinlarimizga, bizni chasimizga shu mendan 6 oy 7 oy o'tgandan keyin ikkita qozoq yigiti keldi. Hali yigitlar